kaltakesakni bir urganda o'ldirishlik mustahab. Uni bitta sababi bor. İbrahim alayhissalatu vassalomni Namrud degan badbaxt zolim olovga tashlaganida, haliga olovga kelib bu jonivor qattiqroq yonsin deb purkagan ekan. O'zi muncha bo'lsa u. Uni purkagani nima bo'ladi uni? Bu bir, ikkinchisini eshiting. Buni qarshisidagi tomonni eshiting. Qaldirg'ochga ozor berishlik makruh yoki o'ldirish makruh. O'sha gulxanga u jonivor olib kelib og'zida suv olib kelib tashlamoqchi bo'lgan ekan. Qolgan hayvonlar, qaldirg'och o'zi kichkina bo'lsang, bu gulxan katta bo'lsa, sana og'zingdagi suv nima berardi, nima foyda qilardi? Qaldirg'och aytayotgan emish. Birodarlar, o'zi men bilaman, bu og'zimda olib kelayotgan suvning foydasi yo'qligini. Qiyomatda Hazrati İbrahim alayhissalatu vassalomning tomonlarida turmoqchiman degan ekan.